o'qiy oshmaydilarim. Shu $100 qilim bor edi, shu nima olib o'tsam bo'ladi, u deganda shu $100 bersang haftasi $20dan beraman. Ya qiziqib qolgan, nima shu? Bu degani bir oyda $80. Keyin hayron bo'ldim, qiziqib nima, nima bo'ldi so'rasam, undaqalarni ko'rsatib berdi. Kimlarga men ko'rib o'tirganman, $100 $350 qilganlar. Vau, deyapman, garchi bir kunda $100 $350 qilib tashirganlarmi deganda, keyin azart kuchayib ketib qolgan. Moshina olardim, ayt kollejga blatnoy bolasi ham bo'laman. Garchi mana shunaqa endi yoshlikda-yu, anu tez boyib ketish, mana shunaqa hammada yoshlikda bo'ladigan narsa. Sekin-sekin $200 tushgan, okey, chola qoldi deyapman. Keyin paket hammasini yutqizib qo'ydilar. Keyin garchi men o'zim ochib olaman deb turib, endi $10mi, $5mi tashlaganman, $5. Keyin $5 yutqizsam, shundan boshlandi yutqizish marafoni. Shu narsadan keyin boshlanib ketgan, $10 tashlagan ostavkamiz $30, $40, $50, keyin eng kam $100 aylangan. Keyin shu bilan sekin-sekin barib botqonga kirib boshlandi. Bul tugadi, yemishildi, hammasi uxladi. Keyin shu bilan qarz olish boshlandi. Oldin telefon sotiladi, har doimgidek buni hamma o'ynab yuradiganini biladi. Sekin-sekin qarz olish $1000 chiqdi, $2000 chiqdi, qarz $3000 chiqdi. O'shani $100 bir kunda emas, bir soat tutqizib qo'yadigan bo'lim. Keyin kollejda shu 2-chi kurs paytimda eng og'ir oy kelgan $3000 bir oyda tutqizib qo'yganman. Уже hayot ko'zimga qorong'i ko'rinib ketyapti, nima qilishimni bilmayman. Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar, ko'rsatuvimizning doimiy muxlislari. Assalomu alaykum, barchangizga xayrli oqshom. Jonli efirda gap chiqdi tok shousi. Va bugun biz pul tikib tavakkalchilikda o'ynaladigan o'yinlar, ya'ni qimor o'yinlari haqida gaplashamiz. Bugungi mavzuyimizni e'lon qilamiz azizlar. Mavzuyimiz qimorning xumori deb nomlanadi. Ushbu mavzuga diqqatli bo'lishingizni so'rab qolamiz, chunki aynan mana shu day o'yinlarni o'ynab katta xarajatlarga tushgan insonlar oramizda juda ham ko'p. Aziyat chekayotganlarning esa soni afsuski chek-chegarasi yo'q. Videoni bir marotaba ko'rgan odam masalaga uncha tushunmasligi mumkin, ammo onlayn qimor umuman qimor o'yinlari hamisha eng ayanchli oqibatlarga olib kelishini yaxshi bilishi aniq. Keling Bobur, yaxshisi yana bir bor e'tiborimizni monitorga qaratsak. Kelishdik. Ishlab yurganimda bitta reklama tarqatadigan uch bola bor edi. Reklamasini tarqatmasdan mana faqat telefonga qaradi. U menga qiziq edi. Nima faqat telefonga qarayapti, telefonga qarayapti deb. Ora-orada reklamasini berib qo'yadi, mashinalarga atak telefon, faqat telefon. Chaqirdim, yaxshi kelgandim bir kun. Ne dedim, telefoningga qaraverasan, faqat telefoningga qaraysan dedim. Nima bor qiziq bu narsa bormi dedim. Ey aka, men menga urudim, men nima qilib qoldim qiziqdi dedim. Bo'pti dedim. Nech pul tiksam, nech pul keladi dedim, mana $200 beraman dedim, barsaga tikdim. Birinchi bo'ldi. Barsaga $200 tiksam, $75 yutdim. Birinchi tikkanimda. Bo'ldi, shu bilan boshlandi. Yoqdi menga bu. O'ynoqmi? $50 ko'tarib yechdim. Maza qildim unga. Bir soatcha maza oldim. Yana keldim. Kompyuterxonaga yo'qmi? Noch bormi dedim. Yo'q dedi. Men pulini beraman dedim. Mamutli narsalardan yesang deyapti, bardik deyapti, noch bor deyapti. Soat 6 bo'ldi, aytyapti o'sha qizni o'zi. 6 bo'ldi deyapti. Bo'ldi deyapti, charchamadingmi deyapti. 700 qilaman, ketaman dedim. 700 qildim, ketdim uyga. Mahallaga tushdim, PlayStationga tushsam. Kakras PlayStationni ochdi PlayStation. 200 mingcha qarzim bor ekan dedi. Bera olasanmi deyapti. Ha dedim. Bo'ldi, hozir beraman dedim. Bu ham totalizator o'ynaydi. $300 tashlab beraymi dedim, $20 dedim. Farqi yo'q dedi. $20 qilaman, dedim, $720 qilaman. $20sini berib yuboraman, bo'ldi, $700 ushlab turaman dedim. $20 ishonasizmi, ko'taraman deb $700 10 minutda o'qiyapman. 10 minutda o'qiyapman. Vay, o'zim $700 hazillagan pul emasdi, okey. Yubas bitta o'kani oldi boryapman, qolib ketgan puli bor edi. Bering deyapman, olyapman, yana shu o'tki tashlab yana yutqizyapman. Uyga $500 berib qo'ygan edim. Allaq olib tushib ketyapman $500. Uni ham yutqizyapman. Azartni yutqizib yurasizda.
Ben mi yutardım, siz yutkuzlarız. Azizler, siz tasvirda ko'rgan kichkinagina bu rolikni hamkasbimiz Jamshidxon Ziyoxonov tasvirga olganlar. Biz ularning ma'lumotlari asosida tayyorlaganmiz va buning uchun albatta ularga tashakkurimizni aytamiz. Onlayn qumor avjiga olgan bir vaqtda yashayapmiz desak yanglishmagan bo'lamiz. Avvallari bu jarayonlarni thriller filmlarda yoki bo'lmasam kinofilmlarda tomosha qilishimiz mumkin edi. Bugun esa o'zimiz bilmagan holda qimorbozga aylanib qolayotganimizni bilmayapmiz. Bizda shunday ma'lumotlar borki, hatto shunday insonlar bor ekanki, azizlar, 110 ming dollar yutib olaman deb o'ylab, bu summaga ham qoniqmay, yana ham ko'proq pul yutish ilinjida stavka deb aytishar ekan, ularning tillari bo'yicha ana shu stavkani oshirishar ekan. Natijada esa bu pullar yo'q, yutqazishgan, uyini sotishga majbur bo'lgan insonlar bor, bitta uyini, ikkinchi uyini va eng so'ngisida esa o'zi yashab turgan uyini sotgan va ko'chada qolgan 10 daqiqada boy inson kambag'alga aylanib qolgan. Afsuski. Bu onlayn qumor butun jamiyatning ulkan muammolaridan biri bo'lib qoldi. Afsuski, bu o'yinlarni butunlay bloklab bo'lmaydi, lekin foydalanuvchilarni javobgarlikka tortib, ularni bu yo'ldan o'zlarining peshona terlari bilan topgan pullarini yettiyot begonaning cho'ntagiga soyib qo'lmaslikka erishish mumkin bo'lsa kerak deb o'ylaymiz. Albatta, xuddi shunday. Keling, birinchi bo'lib Nazira opadan boshlasak fikrlarini eshitishni. Nazira opa, mikrofonni olib olasiz. Bu haqda nima deysiz? Ijtimoiy rolikni ko'rdingiz, axir qonunda shundoq ham qimor o'yinlari uchun belgilangan jazo bor, to'g'rimi? Albatta, bu ham jinoyatlarning turiga kiradi. Qimor o'yinlarini tashkil qilish, hayvonlarni urushtirish, ilgari muqaddam shunaqa holatlar juda ko'pchilik holatlarni tashkil qilardi. Hozirgi paytda esa internet klublari orqali, telefon onlayn o'yinlari orqali mana shu jinoyatlarni sodir qilib, juda ko'pchilikni pulini olib, juda ham bir yengil yo'l bilan kimnidir katta pulini olib, o'zini cho'ntagiga solib oladigan surbetlar juda ham ko'payib ketdi. Endi men aytaman, internet klublarida shu jinoyatlarni sodir qilib, qancha pullaridan masuva bo'lib, uyiga kelib, juda ham xafa bo'lib, ko'p narsasini yig'gan, pullarini yo'q qilib yurgan, ota-onalarining pullarini olib chiqib ketgan yoshlarimizni ham juda ko'p eshitibmiz. Shu borada men aytmoqchimanki, albatta bu borada jinoyat kodeksida tegishli moddalar bor. Endi O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasini 3-qismi-G bandida shu internet texnikalari orqali jinoyatlarni sodir qilish bo'yicha javobgarlik masalasi ko'rsatilganu, ammo lekin shu internet klublarining o'zida shu klublarni 14 yoshli, 12 yoshli bolalar hattoki boshqarib, pulini yig'ib o'tirganlarni ham guvohi bo'ldik-da. O'sha pulni yutqizib ketdi bolam, dedim, biz ham tushunchaga ega bo'lmagan biz. Masalan, bizga advokatlarga murojaat qilishadi-da. Albatta, qanaqa qilib yutqizishi mumkin? Qay tarzda? 100 dollar pulni 2-3 marta boribdi-da, yo'q qilib ketdi dedi. Bizda ham tushuncha yo'q to'g'risida. Keyinchalik biz endi albatta o'rganilgandan keyin bu bo'yicha e'tibor berib qarasak, shu internet klubda kim bo'lgan, kattaroq odam bo'lganmi desak, 14 yosh, 12 yosh bola o'tirib qarab o'tirar ekan kechki paytgacha. O'sha klublarni ochgan shaxslarga, mutasaddi rahbariyat tomonidan shularga litsenziyalar berilgan vaqtida e'tibor berib, o'sha kattaroq yoshli odam kim nima bilan, qaysi bola qaysi kompyuterda qanaqa o'yinlar bilan shug'ullanayotganligini e'tibor berib, tarbiyachi sifatida bunday yoshlarga qarab turadigan bo'lish kerak deb o'ylayman-da. Juda ham to'g'ri aytayapsiz. Onlayn qumor o'ynaydigan inson aslida pullarini peshona terisi bilan topgan daromadini kimga yutkazib qo'yayotganini bilmaydi. Bu esa ikki baravar stressni oshirsa kerak deb o'ylayman. Sher Muhammad aka, bunda inson chindan ham ruhiy holati ayanchli darajaga yetib keladimi? Chunki kimga yutqazayotganini bilmayapti. Peshona teri bilan topgan pullari havoga sovuryapti. Va afsuski, ko'pchilik yutqizganlar yoshlar, kattalar emas. Keling, uzoqqa bormaylik. Bilmasdan o'ynab yutqizib qo'yishyapti.
Ben özümün psixologik faaliyetimde ikkita mijoz bo'ldi. Bittasi 32 yaş, ikincisi 26 yaş. 32 yaş mijoz 50 bin dolar yutqazgan. O 500 bin sumdan başlagan başını. Axir oqibatda bu mijoz bilan psixologik ishlash natijasida o o'zini to'liq anglab tushunib yetgandan keyin faqat kredit olish yo'li bilangina bu o'yindan qutulib chiqib ketdi. 26 yoshli mijoz 30 ming dollar yutqazgan, o 100 dollardan boshlagan. O boshida qiziqishi ortishi uchun mo'maygina daromad qilgan bo'lsa kerak, aytibergan. 100 dollar tikishni boshlagan onlayn qimorga. Bir vaqtning o'zida 200 dollar yutib olgan. 210 dollar, 20 dollar, 500 dollargacha yutib olishni boshlagan, lekin bir vaqtning o'zida 20 ming yutqazgan. Uni alamini olish uchun yana o qayta o'yin o'ynaganda 10 ming dollar yutqazib qo'ygan, jami 30 ming dollar bo'lganda stressga tushib, o'zini boshqara olmasdan suitsidga moyilligi oshib, o'zini osib qo'ygan. Bunda keyin oila a'zolari ko'rib qolib, uni stress holatida qutqarib qolgan va qutqarib qolgandan keyin bir necha kun ishlaganimizdan keyin o'ziga kelib, hozirgi kunda u buni qaytarish yo'llari bilan shug'ullanmoqda, lekin bu hali to'liq qaytargani yo'q. Hali to'liq stressdan chiqib ketgani yo'q. Jarayon qiyin kechmayaptimi? Qiyin, o'ta og'ir kechadi. Juda kuchli yig'lashlar, juda kuchli unda isitma ko'tarish holatlari, o'zini boshqara olmay qolishlari, hattoki shunaqangi kuchli og'riqlar bo'ladiki, uni mana shu holatdan chiqib ketishiga o'zini boshqara olmay qolish holatlari ham bo'lyapti. Aynan ushbu onlayn qimorni o'ynayotgan inson qanchadir belgilangan miqdorda yutkazib qo'yadigan bo'lsa, kimdandir qarz oladi, albatta yutaman, yana yutqazadi, yana qarz oladi. Ana o'sha qarz botqog'iga o'zi botib ketayotgan, nahotki anglamasa, nahotki sezmasa. Mana shu nahotki eshitadigan odamini gaplari uni qulog'iga kirmasa. Shunday bo'lganki, mana shu mijozlarda ularda men yutaman, baribir pulimni qaytarib olaman, men baribir yutaman degan noto'g'ri fikr bo'lgan. Bu botqoqqa botib ketayotganligini o'zi anglamagan. Chunki shunaqa stress holatida bo'ladi bu o'yin jarayoni. O'zini anglamaydi, qilayotgan ishini o'zi fahmlay olmaydi. Men qayerga boryapman, qaysi yo'ldan boryapman degan fikrni anglamaydi va o'ziga o'zi savol bermaydi ular bu jarayonda. Rahmat katakon fikrlar uchun. Studiyamizda Feruzbek o'tiribdilar. IT sohasida mutaxassislar, yuqorida nazira paytlar boshida biz tushunmadik bu qanday kechganini. Haqiqatan ham ba'zi insonlar bilishmaydi. Farzandi nima haqida gapirayotganini, kim qanday yutib olishi mumkin onlayn qimor o'zi aslida nima ekanligini. Shuni bir boshdan tushuntirib bersangiz. Darvoqa Feruzbek kiber jinoyatchilarning tuzog'iga tushmasligi uchun yangi ixtirolar bilan bandlar, to'g'rimi? Hozir bunday qimor o'yinlari nima uchun tashkil qilinadi degan savolga kelsak, bunday qimor o'yinlari davlatlardan pullarni yechib olish uchun, masalan, bu o'yinni o'ynagan fuqaro faqat o'zini kissasidan hamyonidan pul chiqarmaydi, bu davlatni hamyonidan pul chiqib ketadi. Har oy qanchadir milliard dollarlar davlatning hisobidan boshqa davlatga o'tib ketadi. Bu ham shu talaba bo'ladimi, endi fuqaro bo'ladimi, o'shani oila a'zolariga ham zarar beradi, ham davlatga ham zarar beradi. Feruzbek, mana bu onlayn qimor o'ynayotgan insonlar boshida qiziqishi ortishi uchun qanchadir miqdorda pul yutib oladi. Aynan ushbu yutib olgan pullarini ishlatish imkoniyati bormi yoki bu bo'lmasam shunchaki telefonda ilovada ko'rinadigan pul miqdorimi? Aynan o'sha pul miqdoriga qiziqib yana pul o'sha hisobiga tashlab yutqizishda davom etaveradimi? U pulni chiqarib olish mumkin, lekin qanchadir miqdorga yetgandan keyin limit qo'yiladi. Ya'ni dasturchilar, ya'ni o'sha yaratgan dasturchilar limit qo'yadi. Ya'ni qanchadir miqdorgacha chiqqaningdan keyin sen pulini yechib olasan yoki kartangga tashlab olasan degan shartni qo'yadi yoki to'g'ridan to'g'ri pulini chiqarib berish mumkin, lekin unaga bir marta, ikki marta yutdi qilib ko'rsatadi, yutishiga yordamlashadi keyingi safar shuni xumoridan. Bu kiber jinoyatchilar onlayn orqali bir-biri bilan muloqot qiladi, hech biri hech birini bilmaydi ham, tanimaydi ham. Aynan ushbu onlayn qimorni tashkil etayotgan insonlar ham xuddi shundaymi? Ularni yo'nalish ham bir-birini tanimaslik, bir-biriga sir bermaslik, sir boy bermaslikda iboratmi? Onlayn qimorni o'ynayotganlarmi?
online qimorni tashkil etayotganlar? Tashkil etayotganlar bular asosan shu hech kimga sir boy bergisi kelmaydi. Tushunarli, rahmat. Studiyamizda deputat Rustam aka ham o'tiribdilar. Sizning fikringiz qanday? Hech qiziqib ko'rganmisiz mana shu o'yinga? Aslida nima ekan bu? Assalomu alaykum. Avvalambor studiyada qatnashuvchilar, mehmonlarga o'zim alangali salomlarni yetkazsam. Shuningdek, avvalambor buyuk bayram bilan hammani tabriklasam kelayotgan konstitutsiyaning 30 yilligi bilan. Endi muammoga o'tsak. Agarda ruxsat bersangizlar, o'zim muloqotimni ikkala tilda oborsam, chunki respublikamiz juda ham ko'p qamrovli millatni o'ziga qaram oladi. O'shanga rus tili bilan o'zbek tilida oboraman. Marhamat, marhamat. Основная идеология нашей Народно-демократической партии является в развитии и защите социальных слоев, различных социальных слоев населения. Сюда входят и инвалиды, и лица, вышедшие на пенсию, и в том же числе молодежь, которая находится в ситуации безработицы. Поэтому мы в основном уделяем внимание на то, что молодежь увлекается азартными играми, они тратят ненужные деньги. Но при этом мы забываем, что в первую очередь воспитание начинается с семьи. Что маданият, ахлок, хама нарса фарзант тарбиясы ота-онасыдан башланады, яшлигидан. Агарда ота-онасы керейли йолге юналтырса, мана ойлашым бойынша, хар битта фарзант өзүнүн туура жолун топуп, керейли жойго өзүнүн күчүн сарфлайды. А у нас так получается, что, к сожалению, из-за некомпетенции и неответственности многих родителей ребенок остается без присмотра. И он тратит свои силы на ненужное русло. А, к примеру, если его записать на кружки театральные, или привлечь его к чтению литературы, или направить его силы в спортивное русло, тогда, я думаю, как сказать, его навыки приобретут совсем другой ракурс. А что касаемо Конучили Бойча, на данный момент идет как раз рассмотрение законопроекта об азартных играх, и я надеюсь, что каждая внесенная частичка в Уголовный и Уголовно-процессуальный кодекс внесет свою как положительную лепту, и каждый норматив в этом законодательстве принесет положительный результат. Менде бир савол туғилди, де, Бобур? Юқорида айтамиз, жуда ҳам кўп инсонлар мана шу онлайн қиморда ўйнаб, уйларини ҳаттоки ютқизиб қўйишган. Наҳотки юртимизда уларни ҳимоя қиладиган қонун бўлмаса, ҳимоя қилишнинг ўз имконияти борми? Бу борада. Марҳамат, Сардор. Yurtimizda bunday qimor o'ynab qo'yib, o'zini uyini, o'zini pulini, o'zini mashinasini sotib, kambag'allikka tushib qolgan, umuman olganda pulni boy yuruq bo'lgan odamlarni himoya qilishning yo'li deyarli yo'q, afsuski. Chunki ular o'zlari xohlab, mumkin bo'lmasa ham jinoyatligini bilib turib, ma'muriy yoki jinoiy javobgarlik borligini bilib turib o'ynashadi. O'ynab yutqizib qo'yishganidan keyin biz o'zimizga ham murojaat qilishgan, yutqizib qo'ydim, endi qanday qilib pulimni qaytarib olsam bo'ladi? Buning ilojisi yo'q deyarli. Bu mulk qayerga o'tadi shunda? Albatta, o'sha bookmakersga yoki o'sha qimor o'yinlarini tashkil qilgan kompaniyalarga chetga chiqib ketadi baribir, to'g'rimi? Albatta, kompaniyalarning cho'ntagiga borib tushadi. Hozirgi kunda avvallari qimor o'yinlari nazarda aytganlarida parrandalar, hayvonlarni urishtirish orqali kimlarnidir uyda tashkil qilingan bo'lsa, hozir kiber olamdagi qimor industriyaga aylangan. Haqiqiy industriya u. Kompaniyalar millionlab daromad ko'rishadi uning orqasida. I o'sha millionlab daromad ko'rishadi, uni reklama qilishadi, ko'proq odamlarga targ'ib qilishadi, ayniqsa yoshlar buni tuzog'iga tushib qolyapti. Oldinlari qimor o'yinlarini taqiqlash bo'yicha 2007-yilda prezident qarori chiqdi, 2009-yilda Vazirlar Mahkamasi qaror chiqdi, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga o'zgartirish kiritildi, jinoyat kodeksiga ham o'zgartirish kiritildi. Qimor o'yinlari taqiqlangan, lekin zamon rivojlanyapti. Hozir ko'cha kuydagi qimor o'yinlar deyarli yo'q. Faqatgina industriya kiber olamga o'tgan. Kiber olamda
kattalar tushunishmaydi, asosan yoshlar tushunishadi telefon, kompyuterlarni. Shuning uchun ham yoshlar ko'proq kirib qolishyapti. Ular boshida men qiziqib ko'rganman, to'g'risiga aytib bersam, men qiziqib ko'rganman, qanaqa kirib qolishadi. Boshlanishida kirganda mana videoda ham aytdi, 100 dollar tikdim, 75 dollar yutdim. Siz qancha tikkansiz? Men o'ynamaganman. Lekin o'ynagan bolalar bilan gaplashganman, chunki ular mendan yordam so'rab kelishgan. Boshida o'yinni boshlaganida algoritm bo'ladi, o'yinda algoritm bo'ladi. Algoritmni bilib olgandan keyin yoshlar yutishni boshlaydi. 100 dollar, 200 dollar, 300 dollar yutib, kirib qolganidan keyin miyada yetarli darajada dopamin gormoni ajrab chiqqanidan keyin hech qanday algoritm bilan uni topishning ilojisi yo'q. Faqatgina yutkizadi. Hozir kunda deputatimiz aytib o'tganlaridek, qonunchilik palatasi tomonidan jinoyat kodeksiga o'zgartirish kiritilyapti. Yangi tahrirdagi jinoyat kodeksida internetdagi qimor o'yinlarini tashkil qilish, ularni tarqatish, nusxa ko'chirish, reklama qilishga jinoiy javobgarlik belgilanyapti. Belgilanyapti, hali belgilanmadi. Yo'q, hali belgilanmagan, endi belgilanyapti. Men o'ylayman, agar mana shu jinoyat kodeksiga yangi o'zgartirishlar kiritilganidan keyin hozirgi kunda internetdagi qimor o'yinlarini targ'ib qilish birmuncha kamayadi, internet saytlar bloklanishi ko'payadi. Men o'ylaymanki, ancha ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Sardor, bloklangandan keyin VPN orqali ham kirish imkoniyati bo'larmikan yoki yo'qmi? Chunki bilamizki, onlayn qimorning resurslari aynan chet elda. A ko'pchilik esa VPN orqali kirib, VPN orqali kirishning imkoni bor. VPN orqali xohlagan saytga kirish mumkin. Masalan, VPN siz ham dark webga kiradigan brauzerlarni, brauzerlar orqali ham kirish mumkin. Umuman uni cheklashning imkoni yo'q, lekin pasaytirishning imkoni bor. Bizni kuzatayotgan yurtdoshlarimizdan birlari, assalomu alaykum. Juda jonga tegdi, uni bartaraf qilsa bo'ladimi? Har doim reklamasi kelaveradi, deyaptilar. Haqiqatan ham telefonda qandaydir ma'lumotni izlasangiz ham, aynan ushbu onlayn qimor reklamalariga duch kelasiz, yoki bo'lmasam biror bir videoni ko'raman desangiz ham, videodan oldin 5 soniya bo'lsa-da aynan ushbu onlayn qimorni totalizator o'yinlarini reklamalari kelib chiqaveradi. Feruzbek, aynan ushbu reklamalarni umuman telefonni olib tashlash iloji yo'qmi, yoki bo'lmasam bu aynan ushbu videoni qo'ygan insonlarga ham daromadi cho'ntagiga kelib tushadimi? Bunday reklamalarni olib tashlash iloji yo'q, ya'ni ular pul, katta pul mablag' evaziga shu saytlarga joylashadi. Endi qarang, agar uni to'xtatish imkoniyati serverlari bor, ularning serverlari bor. Serverlarida ma'lumotlar bazasi. Agar u serverlarni biz hozir VPN boshqa narsalardan qutqara olmaymiz. Masalan, VPN bilan kirishlari mumkin, lekin ularning serverlarini to'xtatib qo'yish orqali bizga o'g'on. Tushunarli sizning javobingiz. Adib opa, bugungi mavzuda sizda qanday fikrlar bor? Sizlar hozir qimor vositalar, assalomu alaykum avvalambor. Bu banklar orqali ham hozir pensionerlar tushib qolyapti. Men o'zim bilaman shunaqa insonni, o'zini pensiyasini shu takroran shu Facebookda o'zini ishi bilan shug'ullanganda tushib qolgandi. U undan keyin murojaat qilgan. U inson tushib qolgan, ya'ni qimor o'ynab tushib qolgan. Yo'q, bu qimor emas. Investitsiya bo'lish masalasi bo'yicha. Bank orqali qaysidir bir kompaniyalar bilan ish yuritib, o'sha ishni yuritgandan keyin tam birjaga o'xshab oldi sotdi qilgandek bo'lib, o'sha mablag'i ishlasa bo'ladi degan nima kelgan. Endi u oldiniga yo'q degan. Lekin o'sha tushgandan keyin u inson u yodiga, bu Yevropa, Rossiyada bo'lgan narsa bank orqali. Mana qarangki, har doim telefon qilib, axir shu uni moyil qilgan rozi bo'lishiga. O'sha rozi bo'lishiga bir pensiyasini qo'shib, ishi boshlagan, investitsiya boshlagan. 5-6 ta kompaniyani ko'rsatgan, menejer unga belgilangan, menejer bilan ish olib borgan. O'sha paytda atigi 10 dollar ishlagan.
Bir ayının içinde 10 dolar işlenen. Hmm. Çünkü bu investisyonel kılışı bilmiydi. Lekin oşu bitti kanakadır muhtar, katta muhtarmaz. No, bari bir aynın bölümünü koşkenige, oşunge yarışı 10 dolar işlenen. Şimdi karasaki işlerse kıyın. Menzirge bunaka haridorlik kereymez. Bunaka işçilik kereymez. Kege mulaqat kılışkende aytken ki, endi men siz bilan ishlamayman çünkü sizni mablag'ingiz kam. Yana qo'shsangiz palon pulni, unda sag'al ko'proq ishlasamiz bo'ladi. Yaxshi u insonning aqli bor ekan, yo'q, kechirasiz. Meni qo'limda pul yo'q, men ishlamayman va men qo'shamayman pul deganda, o'shandan keyin yo'masam sizga o'sha bankovskiy shotingizga keladi. Kartochka orqali bo'lganda bu. Kartochkaga puliz qaytadi deganda banki nomeri chiqib kelgan. Banki xodimi unga bunday murojaat qilgan. Agar siz ularda strahovka bo'lar ekan, o'sha strahovkani to'lamasangiz, masalan 105 dollar strahovka. O'shani to'lasangiz, inakigim puliz qaytib keladi. O insan ko'p o'ylagan. Hozir endi 100 dan oshu puli u yoqda. 10 dollar ishladi. Yana 105 dollarni bersam-di, keyin nima bo'ladi deb to'xtatgan. Ana o'sha to'xtatgan paytida o'sha menejer bilan gapirishganda, "Sen meni shunaqa qilding" desa, u o'z xohishingiz bilan bo'lgan. Biz sizni majbur qilganimiz yo'q. Mana, ko'rdingizmi? Bu qimor orqali yoshlar tushib qovatdi. A bu pensionerlarni nima deydi? Bank orqali, kartochka orqali ofitsialligi bordi, keldi qilib bu har kuni chiqib, u ko'rilib, gaplashib, ishlashchi o'rgatgan. No qo'lidan ish kelmagandan keyin mana shunday qilib tasaddufan u tushib qolgan. Men o'ylaymanki, hozirgi kunda baribir qo'ldan keladimi, kelmaydimi, qariyalar o'zi o'ylab ish qilish kerak. Aynan mana shu internet orqali, telefon orqali hech nimaga qo'shilish kerak emas. Nima uchun? Chunki o'zi qandoq ilinib qolganini bilmay qoladi. Bu aniq voqealarni bir turi. Rahmat aytamiz Adiba opa. Aziz yurtdoshlar, gap chiqdi tok show'imiz o'z yo'nalishida davom etmoqda. Bugungi mavzu borasida fikr va mulohazalaringiz bo'lsa, bizga SMS'laringizni taqdim etish imkoniyatiga egasiz. Xuddi shunda SMS'lar juda ham ko'p. Buni esa qisqacha reklamadan so'ng albatta o'qib eshittiramiz. Rahmat. Aziz yurtdoshlar, gap chiqdi tok show'imiz o'z yo'nalishida davom etadi va bizga yetib kelayotgan SMS'larni birin-ketin o'qib eshittiramiz. Xuddi shunday, Asad Toyirov yozibdilar. Qimor harom, buni bolalarga yoshligidan, bolaligidan singdirish kerak debdilar. Yana bir SMS Jahongir ismli yurtdoshimizdan yetib kelgani, internetdagi shunaqa saytlarga taqiq qo'yish kerakki, buning iloji bor. Agar iloji yo'q bo'lsa, shu narsani ishlab chiqish bo'yicha konkurs uyushtirish kerak dasturchilar o'rtasida. Internet provayderlari ham jinoyatga sherik-ku, chunki ular imkoniyat yaratib berishyapti. Zafar ismli tomoshabinimiz yozibdilar. Qimor o'yinlarini o'ynab boyib ketgan tanishlarim yo'q. Bu hammasi aldov, lekin yoshlar bu aldovlarga tez uchadi. Yengil va oson pul topish ularga yoqadi debdilar. Baxmaldan Abdug'affor, onlayn o'yinlar jonga tegdi, shu internetda ommaviylashib boryapti. Qanday to'xtatish mumkin? Mutaxassislar ishlashsin, oldini olishsin, ertaroq albatta degan fikrlar yo'llangan. Azizlar, jonli efirimiz o'z yo'nalishida davom etadi va bugungi mavzuyimizni yana bir bora eslatib o'tamiz. Qimorning xumori deb nomlanadi. Ayni daqiqalarda barchangizni e'tiboringizni monitorga qaratamiz. İşten boş vaqtlarda shu bookmakerlik kontorasida bolalar bilan yig'ilib futbol ko'rardi va ora-orada stavka qilib turardi. Stavkaning orqasida kibir jinoyat olamiga kirib qolaman deb o'ylamagandim. Bola bilan futbol ko'rardi, endi hamma MDH davlatlardan, o'sha SNG davlatlardan bolalar bo'lishardi, gaplashib, men sabot futbolni o'rgatib qo'yardi, kim nimaga stavka qildi, kim qachon qancha stavka qildi, shunaqa narsalar. I o'sha borib-borib bola bilan tanishib qoldim. Uyam o'sha qo'shni davlatlardan, qattanligini men to'chni aytolmayman. Bir ikki marta ko'rishdik, gaplashdik. Keyin men qiziqdim. Men qiziqishimni sababi doim cho'ntagida normal pul yurardi, i normal mashinalarda yurardi. Keyin men qiziqdim, nima ish qilasan? O'sha stavkaning orqasidami shuncha pul topishing?
sen, bu mamla kalem bu koğuşlarla yürüyor, ben yatırı verdim, ben işkolsine. Asosiy işi, işte Uzbekistan'da yani kültürlü bir şeydi, blogger. Telegram'da olan proyekti bugün, stakya satış, prognoz satış kanalı bugün. Uzis futbol çumasız, şuna kanalı var, kırıp prognoz satı olasız. Kater deyildi olan. Ulan sizlere prognoz bir şeydi, misal, işte kemanda'dan, mamısı yutadı. Kipi şuna kadar. Bu böyle işte, Xiza'nın proyektini yurguz edigen böyle bugün. Xiza'dan kegen auditoriyanı uşaf kalış bugün, o böyle vazifesi. Xullas ularni pul topish nimasi shu bo'lgan o'sha stavka orqali, o'sha proyekt orqali pul topgan u bola. Pochkada pullarni ko'rsatib, tipo o'sha stavkadan pul ishlovimizni ko'rsatishadi i xalq bunga ishonib, i bular o'sha davlatdan foydalanib, ularga prognoz o'tishadi i o'shaning ortasida yaxshi pul ishlashadi. Ana fikirlarni ketma-ket eshitishda davom etayapmiz. Xuddi shunday bir ma'lumot bor. Ushbu o'yinlar, ayniqsa onlayn qimor bilan bog'liq jinoyatlar 2019-yilda 55 ta, 2020-yilda 86 ta, 2021-yilda 103 ta, 2022-yilning 6 oyida 90 tani tashkil etar ekan. Mutaxassislarning bildirishicha, bunday o'yinlar insonda qaramlikni vujudga keltirib, katta miqdordagi pul mablag'lari sarflashiga va ayrim fuqarolarning o'z joniga qasd qilish, firibgarlik, budjet mablag'larini talon-taroj qilish kabi harakatlar sodir etilishiga sabab bo'lmoqda. Aynan onlayn qimorda yutqazganligi sababli 2021-yilda 6 nafar va 2022-yilning 6 oyida 6 nafar fuqaro o'z joniga qasd qilib vafot etgan. Ularning barchasi, ming afsuski, 25 yoshgacha bo'lgan yoshlardir. Studiyamizda yana bir yosh yigitimiz o'tiribdilar. Mikrofonni olasiz. Kozimbek, mana bugun mavzuni eshityapsiz, muhokamalar bo'lib o'tyapti, videolarni taqdim etayapmiz. Qimorning xumori bugungi mavzuyimiz. Siz esa onlayn o'yinlarni ham o'ynab turasiz. Bizga yetib kelgan ma'lumotlarga qaraganda. Avvalambor assalomu alaykum hammaga. Bu misol uchun men o'ynaydigan o'yinlarim PUBG Mobile o'ynayman. Bu internet orqali o'ynaydigan narsa, lekin menga bu narsani hali zarar tegani yo'q. Bunaqa o'ynaydiganlar ko'p, siz aytayotgandek, ating ekspert o'yinlari juda ko'p hozir. Ayniqsa bizdaqa yoshlar ko'p bunaqa qiziqish, bunaqa guruh-guruh bo'lib o'ynaydigan o'yinlar ham bor. Da, misol uchun PUBG Mobile'da ham guruh-guruh 4 kishidan o'ynaladi. Necha yoshsiz? Men 17 yoshman. 17 yoshsiz. Mana hozir statistikaga murojaat qiladigan bo'lsak, 25 yoshli yigitlar o'z joniga qasd qilgani, undan yosh o'spirin yoshlar aynan ushbu o'yinda o'ynab katta miqdorda qarzga botib qolganligi haqidagi ma'lumotlarni har kuni deyarli eshityapmiz, o'qiyapmiz ijtimoiy tarmoqlar orqali. Siz PUBG Mobile deb aytyapsiz. Aynan ushbu o'yinga ham pul tikiladi, to'g'rimi? Pul tikib, pul yutib olish imkoni bor. Da, shunaqa. Bu qimorni boshlanishi deb hech o'ylamaganmisiz? Yo'q, boshida hech qachon o'ylamaganman. Misol uchun, o'sha bolalar qiziqtirishganda, mana shu o'yinni o'ynaysan, birga o'ynaymiz. Keyin misol uchun pul tikkanmisiz? Yo'q, pul hali tikmaganman. Lekin og'aynlarim tikkan shu o'yinga. Necha pul tikishgan? Kamida bir 1 millionga yaqin shunaqa pul tikkan. Ha, necha pul yutishgan yoki yutqizishgan? Yo'q, u akkauntini ko'targan 500 dollarga sotib olgan. Uje u o'yinni to'xtatganmiz, hamma bolalar bilan yig'ilishib, chunki uje katta bobomiz uje yog'iga nima desa bo'ladi. Misol uchun, demak, aql bilan ish qilishar ekan. Aql bilan ish qilganmiz. Bu kichikni tavsiya qilmayman bu narsani, avvalam bor. Rahmat. Sanjar aka, sizning fikrlaringizni eshitamiz. Avvalambor assalomu alaykum. Men o'zi umuman bu o'yinga qarshiman. Farzandlaringiz balki o'ynashar. Yo'q, o'ynamaydi. O'zi aslida qimorni o'ynagan emas, o'ynatgan yutadi. Har doim. Bu onlayn bo'ladimi, boshqa bo'ladimi, qanaqa holatda bo'lishidan qat'i nazar, qimor hech qachon o'ynagan odam yutganini eshitmaganman hali. Tavsiya bermayman o'ynash. Qimor o'ynab boyib ketgan insonni inson zot ko'rmagan demoqchisiz. Yo'q, unaqa inson bo'lmagan hali. Oramizda Sevinch ismli qizimiz o'tiribdilar. Sevinch, dasturimiz boshlanishidan avval bir voqeani aytib berdingiz. Bo'lgan voqea, ya'ni tanishingiz, marhamat davom ettirsangiz. Bilasizmi, haqiqatan ham hozirgi zamonda internet zamonida yashayapmiz. Oddiygina choy ichmoqchi bo'lsangiz ham, kiyim kiymoqchi bo'lsangiz ham, internetga yuzlanasiz va ular to'g'ridan to'g'ri uyingizga olib kelib berishadi. Xususan shunaqa bir voqea bo'ldi hayotimda, ya'ni bir tanishimdan eshitib qoldim. Uning tanishi ajin ekspert o'yinini o'ynabdi-yu,
200 bin son pul mablağını tikipti. Ve şu pul mablağını yutkazıptı. Hüde humoru tutkendik. Katta roh summa oyenge tikiş jarayonu da yana yutkazıken. Ve yutken, doğru yutken summası, lekin kolgen yutkazıken summasını karzımı kopla bir olmayı. Yukarıda pabuk mobile hakkında gap gitti ve şunda fikrimini bildirmesem bu olmaydı. Aynen bu oyunge kızıkaman, bilesiz mi onuma, pabuk mobile bu kibersport. Ve bu kibersport prezidentimiz tomonidan ham, hakikaten ham sport oyunu sıfatı da kabul kılındı. Ve bu yönelik boyunca bakalavr talimiyatı yönelik ham açıldı. Pabuk mobile bilesiz mi, yakında Kazakistan'da LAN turniri otkazıldı ve bu turnirde Uzbekistan'ın Energy Gaming jamoasi qatnashdi ve 3-chi o'rinni olib, ular Uzbekistan hisobiga 400 ming tenge miqdorda pul miqdorini olib kelishdi. Demek ki siz ham bu oyunni o'ynab turasiz, fikrlaringizdan yaqqol sezilib turibdi. O'ynab turmayman, shunchaki qiziqaman. Shunchaki qiziqib bir-bir bir-ikki otib turaman deng. Qiziqish. Lekin PUBG Mobile Adin Expert'dan farq qiladi. U kibersport. Bo'lgan voqea haqida gapirib bersangiz, boshqalarga ham o'rnak bo'lsin. Lekin aytib bergan insoningiz yutqizmagan-a? Yutqizgan, ya'ni 2 marta yutqizgan oqibatida, bilasizmi nima? Haqiqatan ham yuqorida aytib o'tishdi, yutqazgan saringiz kattaroq summa tikib boraverasiz. Ya'ni o'sha kattaroq summa tikkanimda balki yutarman degan narsa miyangizga o'rnashib qoladi. U yutdi. Haqiqatan ham yutdi, lekin qolgan yutqizgan qarzlarini to'lab berish jarayonida aynan ushbu balki degan fikrni yoshlarni ongidan olib tashlash uchun Sher Muhammad aka nima qilish kerak? Juda ko'pchilikda balki bu safar yutarman degan haqiqatan ham aynan ushbu termin bor. Mana shunday vaqtda eng avvalo ota-onalarni ularni nazorat kerak bo'ladi birinchi o'rinda. Chunki bunaqa vaziyatda ota-onalardan chetda tengqurlari bilan qaysidir bir klublarda yoniki uyda hiç kim yo'q vaqtida telefon orqali hozir aksariyat xonadonlarda Wi-Fi'lar bor, internet tarmoqlari cheksizda. Mana shunday jarayonlarda eng avvalo nazorat bo'lgandagina mana shu balki degan fikrni anglash mumkin. Aks holda bu balki degan fikrni ular hiç kim bilan o'rtoqlashmayapti. Shuni nima deydi? Oqibatida mana shunday holatlar yuzaga kelmoqda. Rahmat Sher Muhammad aka, Sunnat, sizning fikringiz. Talabasiz. Avvalambor assalomu alaykum. Men shu Toshkent Moliya institutining 2-chi kurs talabasiman. Yuqorida eshitib o'tirdim. Deputat akamiz, Facebook tengdoshimiz gapirib o'tdilar. Kechagina bir ma'lumotni o'qib qoldim-da, xorij saytida. Deputat akamiz aytdilar, ya'ni bizning qonunchilikda o'zgartirishlar, ya'ni qonunchilikda o'shanga qonuniy chora ko'rilyapti, choralar ishlab chiqilyapti, ya'ni bookmakerlik, totalizator o'yinlari uchun. Shuni o'qib chiqdimki, hattoki Amerika Qo'shma Shtatlarida ham qarib 50 ta shtatda shu narsaga qonuniy choralar ko'rilgan ekan. Chek qo'yish uchun. Chek qo'yilgan. Adashmasam, Brit Fransiya davlatida 1984-yilda bunga qonuniy chora ko'rilishi boshlangan. Buyuk Britaniyada esa Gambling Act 2005, ya'ni 2005-yilda bu narsaga o'sha qonuniy chora ko'rib bo'lingan. Ya'ni hozir o'sha davrning o'zida yo'q, 2005 davrning o'zida, yilning o'zida yo'q qonuniy chora ko'rilgan. Buni aytib o'tish kerakki, ya'ni bizada ham hozirda chora ko'rishni tavsiya qilaman. Chunki Facebook aytganday, bu O'zbekistondan biz bu narsani ko'proq guruh davomida debat, ya'ni muhokama qilib boramiz. Bu narsa O'zbekistondan valyuta, pul chiqib ketishini, ya'ni boshqa davlatni, hozir masalan AdExpert, boshqa programmalar hammasi, ya'ni bu mobil dasturlarda, mobil dasturlar hammasi boshqa chet el kompaniyalariniki, bu kompaniyalarga, ya'ni xorij davlatlariga O'zbekistondan pul chiqib ketadi. Ya'ni bu O'zbekistonni iqtisodiyotiga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Albatta, aslida ko'zlangan maqsad ham shu bo'lgan. Davron aka, marhamat. Shu o'rinda menda ham bir gapimni oldin bir misol keltirib o'tmoqchi edim. Men o'zim himoyam ostida bir shaxs tomonidan jinoyat sodir etilgan, bir 6 oy oldin bo'lib o'tgan voqea bu. Himoyam ostidagi shaxs AdinXBet shu platformasidan qimor o'yin o'ynab, yutib, yutqazib, anchagina qarzga kirib ketishi oqibatida. Umumiy miqdorda qancha qarz kirgan? Hozir miqdori esimda yo'q. U qarzdorligi ancha juda ham ko'p miqdor bo'lib ketganki, buning oqibatida boshqa jinoyatlarni sodir qilishga u majbur bo'lgan. Ya'ni
Bu o'zim ishtirok etgan jinoyatda bu 168, ya'ni firibgarlik jinoyati bo'yicha javobgarlikka tortilgan. Chunki undan oldin o'sha platformada o'yin o'ynab, qarzga kirib ketganki, avvalambor u moliya institutini tugatib, bank sohasida ishlay boshlagan yigit bo'lgan. Kassada avvalambor kassani o'margan, kassir bo'lib bo'la turib. Keyin boshqa shaxslarni aldab puliga ega chiqqan, firibgarlik bilan jinoiy javobgarlikka tortilgan. Yana boshqa uni jinoiy tafsilotlari borki, uyiga o'g'irlikka tushgan. Shu darajada jinoyatlari. Keyin o'yin o'ynagan onlayn va uni o'yindan kelib chiqqan bu oqibatlar hammasi. Boshida o'yin o'ynagan, qarzdorlikni oqibatida mana shu jinoyatlarni sodir etgan. Ismim aytib kelgan, assalomu alaykum. Juda zo'r mavzuni olib chiqibsizlar. Men hech kimga maslahat bermayman. Mening juda yaqin insonim, qarindoshimiz shu o'yinni o'ynab juda katta qarz bilan qamalib ketdi. Juda yomon o'yin, hech qachon yutib bo'lmaydi kompyuterni. Shuni unutmanglar, bu faqat yolg'on. Rahmat degan fikrlar taqdim etilgan. Kutmoqchi edim, biz adliya xodimi sifatida bizni yo'nalishlarimizdan biri huquqiy targ'ibot. Yuqorida aytib o'tildi, Fransiyada 1985-yilda, Buyuk Britaniyada 2005-yilda taqiqlangan o'yin O'zbekistonda endi ishlab chiqilmoqda. To'g'risini aytganda 1985-yilda totalizator internet qimor o'yinlari taqiqlanganligi aql bovar qilmas. Bizda qimor o'yinlari taqiqlangan 1994-yildagi ma'muriy kodeksda unga javobgarlik belgilangan 1994-yildek, lekin totalizator onlayn qimorlar internetdagi bukmekerliklar uchun reklama qilish, ulardan nusxa olish, shunaqa applarni yaratish, shunga taqiq qo'yish, shunga jazo belgilash endi o'ylab ko'rilyapti. Bu haqda ham ma'lumotlar bor. Dinoza, agarda qarshi bo'lmasangiz, hozir yana bir videoni birgalikda tomosha qilsak-da, undan so'ng esa suhbatimizni davom ettirsak. Boshlagan shu narsani. 1000 dollar, 2000 dollar, pah ketib qolardi. Tirjayi birimizga qarab o'tirardi. Shuning uchun bir simple yo'q. To'g'risi, uni realnida chunki katta summada odamlar misol to'g'risi O'zbekiston aholisidan olib qaraydigan bo'lsa, bu summa juda ham katta. Biz ana sharoitdan kelib chiqib qaraydigan bo'lsa, masalan 2000 dollar puli vaqt keladi. Oilaviy ishlab ham doimiy 2000 dollar chetga qo'yib qo'yardi. Biz uni 2 kunda yutqizib qo'yardik, birimizga qarab tirjayi o'tirardi uni. Shunaqa kunda bo'lgan, bir 10 kunlab uyimda qanaqam olib tushardim. Noutbukimni tibratishga kelardi. 50 dollar, 100 dollar ko'tarardim. Chayib qolardi. 10 kuncha shunaqa bo'ldi. Nechinchi kuni hamma pulni olib qo'ygan shu osmi shotdi. Pulni olib qo'yotdi, pul qidiramiz. Boryapmiz qo'shnisidan pul olamiz, deb shu osmi o'rtog'im tibratishgan. Allah. Mana yetdi, kimdir banisiga tushib qoldi, deb allab turib pul olib. Uni ham sotga tashlab o'ynab. YouTube kayib qilgan paytlarimiz bo'lgan, o'rtaga chiqib pullarni ham sochgan paytlarimiz bo'lgan. Yomon narsa lekin o'yin bor, vabshe yomon narsa. Shunaqa oqizib tashlaydi, davrlardan chiqib, ishonchlardan chiqasiz-da. Qumorni misol uchun o'ynaganmiz, o'ynatgan yutadi. Masalan, siz bilan men gaplashganimiz ani u bukun ko'radi, totalizator o'ynaydiganini ko'radi-da. Deydi, men yutolmadim, nimadirlar deydi, balki so'kar, balki nimadir qilar. Men javob beraman, dalnishi o'sha odam bir ikki bo'lmaydi. 100 minglab yutgan bolalarni ko'rganman, ko'zim bilan. 1000 dollardan boshlab 100 ming ko'targan bolalarni ko'rganman. Birinchi Malibu chiqqanda 100 ming dollar bo'lardi, sizda bo'lsa. 100 minglab ko'tarib mali bo'lgan bolalar ko'rganman. Shunaqa senga o'q shu bolalar. Shu Malibu ketgan yana o'ziga qaytib, Adexpertga ketdi. Qasam ichdim. Xudo xolisi o'ynayman. Bir oy mana shu suyilarimga chaqirdi dedi. Shunaqa tortdi. Oldingizda bu kun tiksa yomon tortadi dedi. Oldimda o'rtog'im tikyapti. Tikib olganlarim yo'q dedi. Kassada pul bor. Tikib olganlarim kelyapti. O'zimga bosdim, o'zim yutolmadim, men qasam ichganman, men o'ynamayman. O'ynamadim. Bir oy lekin haqiqatdan tortdi.
Ben hazır mahallede kopçuluğu yazıyor, oynamayayım ben size şu an değil. Ya koy senin için değil. Bu rasta oynamayayım. Taşıyan mı? Huda halısı oynamayayım. Hop, mana videoni tomosha qildik. Sizlarga shifokorlarni ham taklif etganmiz. Bu qanday kasallik? Haqiqatan ham bu o'yinga mukassan ketgan, mubtalo bo'lganlar ich-ichimda og'riqlar paydo bo'ladi, suyaklar og'rishi deb mana hozirgi videoda ham aytilyapti. Marhamat, izohlarni aytib o'tsangiz. Assalomu alaykum. Albatta, bu o'yinlar insonning organizmiga ham psixologik, ham fiziologik, ham ruhiy tarafdan juda ham katta ta'sir ko'rsatadi. Bu o'yinlar o'ynangan paytda mana birinchi aytishdi-yu, birinchi odamda adrenalin paydo bo'ladi, yana o'ynashga xohish paydo bo'ladi. Undan keyin uje mana bu yutqizishni boshlangandan keyin organizmda stress. Stressda kortizol gormoni ishlab chiqariladi va bu gormon butun hamma organizmdagi fiziologik jarayonlarga ta'sir qiladi. Odamda qon aylanish, nafas olish, hamma sistemalar o'zini normasidan, o'zini fiziologik holatidan boshqacha ishlashni boshlaydi va bu odam organizmi uchun juda ham katta zarar. Shuning uchun ularda har xil og'riqlar, har xil fiziologik o'zgarishlar paydo bo'ladi. Va bu eng yomon tarafi hozir achinarlisi 15 yoshdan 25 yoshgacha bo'lgan yoshlar, ayniqsa yigitlar o'rtasida ko'p tarqalgan. Bu o'yin bu ayni ularni rivojlanadigan, ham fiziologik, ham psixologik, ham ruhiy tarafdan rivojlanadigan, bilim oladigan paytda. Bu paytda o'zlarini vaqtlarini, sog'liqlarini bunaqa narsalarga sarflashlari juda ham yomon oqibatlarga olib kelishi mumkin. Rahmat fikrlar uchun. Humoyil, marhamat, sizning ham fikringizni eshitamiz. Assalomu alaykum. Endi ko'pchilik aytganda bu o'yin yoshlar orasida keng tarqalgan. Albatta bu o'yinni ya'ni totalizator o'yinlarini, qimor o'yinlarini umuman yo'qotib yuborishni iloji bo'lmasa kerak, chunki hozirgi kunda internet juda ham rivojlanib ketgan, ya'ni VPNlar bor, bular orqali bemalol kirish mumkin. Iloji bo'lmasa ham yoshlarimiz tushunib yetishi kerak. Bu qanchalik salbiy oqibatga olib kelishi, oilasi, farzandlaridan, pullaridan ajralib qolishyapti. Buni davlat miqyosida taqiqlagan bilan ham baribir kirishni iloji bor demoqchiman. Buni aynan oila, ya'ni eng kichik bo'g'indan boshlash kerak. Bolalarni yoshlikdan tarbiyalaganda shun bilan shug'ullanish kerak. Ya'ni ota-onalar yoki keyin ularga eng avvalo bo'sh qolishlariga imkon qoldirmaslik kerak. Bu hammasi yo bo'sh qolganlikdan yoki aynan pulga muhtojlikdan kelib chiqadigan holatlar. Keyin hamma yoshlar orasida ham pulga muhtojlik bo'lmagan taqdirda ham oson pul topish nafaqat yoshlar, kattalar uchun ham yoqadigan holat bu. Aslida har kuni texnikadan foydalanishga to'g'ri keladi. Oddiy telefon olaylik. Biron bir SMSni yubormoqchi bo'lsangiz ham mobil telefondan foydalanasiz, to'g'rimi? Mana shu paytda internet yo'q bo'lsa keladi. Reklamasi targ'ib qilish uchun qiziqib kirib ko'radi va o'z-o'zidan mana shu o'yinga qiziqib ketadi. Nima deydi? Ota-onalar ishda bo'lishadi. Farzandlarini bo'sh vaqtlari bilan qiziqa olmaydigan vaziyatlar bo'ladi. Shuning uchun ham aziz ota-onalar, farzandingizga e'tibor qarating. Bunday o'yinlarni o'ynamaslikka harakat qilishimiz kerak bo'ladi. Ayni daqiqalarda bizda qisqacha reklama bor, undan so'ng yana fikr mulohazalarda davom etamiz. Jonli efirimiz o'z yo'nalishida davom etadi. E'tiborimizni monitorga qaratamiz azizlar. Marhamat. Azart kuchli odamlar bitta kiradi, bo'ldi. Shunga sho'ng'ib ketib qoladi. Dakanti obdon o'sha anu nima desa bo'ladi. Oradan 5, 6, 7, 10 yil o'tgandan keyin o'sha tikilib olmay qoladigan paytga yetganda yo'q shunda yoki shunda sal ozgina olinib, o'zini bosib, misol uchun aqlini ishlatib qiladi. Aqlini ishlatib bu narsadan chiqib ketadi. Masalan, bu narsadan chiqib ketganimdan keyin qo'limda hunarim yo'q. Qo'limda diplomim yo'q. Tanish bilishim yo'q misol uchun. Qimor yig'ishtirdim. I nima deb qilishim kerak? Hammasi nuldan yana boshlanadi. Yoshim 22-23 da. Men ko'rgan pulni men ana nima deydi, sentrga chiqib, oltita garchilik qilib, har kuni kafe yurganimda, ana oltita garchilik yurganim o'qib ketdi hammasi. U pulni bo'ldi. Voy, anti, ana nima desa, 2 yil bo'lsa, 2 yil har kuni men kafeda o'tirardim. Centrda bo'tib o'tirardim, Oybekda bo'tib o'tirardim. Bo'ldi, xom xayol shu cho'nchida pul yo'q. Bu centrda ko'rgan qizlar ham yo'q. Ana ko'rsa, o'rnatib turib, bir joyda ko'rishadiganlar yo'q. Chunki
qimoram yo'q, pulam yo'q, hech nima yo'q, halol pulam yo'q, harom pulam yo'q o'sha. Haromdan chiqib ketilgan chunki xudoga shukr, har dunyoda ham javob qopti. Misol haromlikni yeb qo'ygandan keyin baribir uni javob bor. Men misol uchun shunaqa payt bo'lardi, cho'mchagimda 1000 dollar pulim bor misol uchun. Lekin uyga itini olib kira olmayman. Sababi yonimda shu 10 million pul harom. 1000 so'mlik narsa halol pul uchun hech qachon ishlamayman paytim. 3-4 yil oldingi narsa. Mashtaq vaziyatlar o'shanda o'shanda yomon ichmatishardi, abidni bo'lardi. İşte harom yo'lga kirganim, o'sha cho'mchagimda pul bo'lsa ham, yonimda o'rtamdan qarz so'rab turib, uydagilardan olib berardim keyin. Uydagilar narsa etsin, 10 ming so'mlik narsa etsa ham, cho'mchagimda 10 million bir pul hisdan emas. Bu paytda 10 million bo'lmagan, 1000 dollar kamroq bo'lgan. 6 million, 7 million bo'lmas. Shunaqa pul o'sha u nolga tengda bu pul, o'sha foydasi yo'q. Misol, yutadi, ishlatib qo'yadi, yana pul yo'q. Yana qarz oladi. I bu shunaqa narsa bor, qimorni ko'targan odam, qimorni pul yutgan odam eski qarzni yopishni o'ylamaydi. Uni uchun ishlatadi-da, barib yana ko'taraman. Uni yana minus, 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 minus kirib ketadi. Oxiri u narsani odam shu ikki xil toifali bo'ladi, boy yutganini shu qimorni bittasi bo'ladi, 100 dollar yutqizib qo'ysa, yuragi yonib qoladi, yo bo'ldi, men o'ynamayman, bu yomon sixir narsa ekan, iflos narsa ekan, chiqib ketadi. U bir tarafdan aqlli odam. Bu odam pul yopishlik uchun emas, просто сразу tushunib qoladi narsa. Bir xilda bor, endi bizdagi toifali odamlar, qo'yni bo'sh odamlar. Ruxsat bersanglar, shu yosh faollarimizning fikrlarini eshitib, davom etsam. Необходимо в целевой направлении проводить образовательные работы в школах, в институтах, в колледжах, чтобы специалисты в разных областях, вот худо заны мутахассисимизга o'xshab davlatdan vakil bo'ladimi, bolnitsadami, meditsinadami, har bitta sohadan bitta vakil bo'lib targ'ibot ishlarini o'tkazish kerak. O'z holda Xalq demokratik partiya nomidan biz qanaqa taklif bildirishimiz mumkin? Har bitta targ'ibot ishlarini olib borganda nafaqat partiyani faoliyatini targ'ibot qilish, shuningdek ushbu mavzuni qanchalik yomonligi, qaysi yo'lga olib borishligini tushuntirib o'tish. Nogironlar uylar bo'ladimi, maktab bo'ladimi, bog'cha bo'ladimi? Yosh paytdan shu ishlarni olib borish. Demak, barcha jabhalarga kirib borish kerak, salbiy oqibatlarini targ'ibot qilish kerak ko'proq demoqchisiz. Rahmat fikrlar uchun. Adib opa, marhamat. Ota-onalar munchalik internetni bilmaydi. Bu jarayonga tushunishi kam. O'shaning uchun o'sha farzandning o'rtog'i kimligini bilish kerak. Chunki o'rtoqlar yollaydi buni. Hali bekorga yetmagan, o'rtog'ing kim bo'lsa, o'zing kimligingni bildirasan deb. Lekin mana targ'ibot ishlari to'g'risida hozir gapirdingiz. Targ'ibot ishlari har doim bo'lgan. Uni namunali qilish kerak. Faqat gapda emas. Mana mashhur filmlarni qisqa muddatda emas ko'rsatib, nima bo'ladi, qaysi oqibati, nimaga olib keladi, shuni o'z ko'zim bilan ko'rib, o'z qulog'im bilan eshitsa, ana o'shandagini siljish bo'ladi. Chunki hozirgi kunda yoshlarimizni juda qo'yib qo'ydik. Biza yurgan paytlarimizda mana men oila markazining rahbari bo'lib bitta tumanda ishlaganimda biza har hafta kollej litseylarda albatta o'tkazardi, maktablarda qizlar bilan, yigitlar bilan, lekin hozir bu sustlangan. Faqat sustlanganini sababi bu hammasi ishi har qayoqqa tarqatilgandek, lekin namunasi, natijasi yo'q. O'shaning uchun yetakchilar ko'p, ishchilar ko'p, lekin hech nima ko'rinmayapti. Kichik qo'shimcha qilsam, albatta gapingiz to'ppa-to'g'ri. Nafaqat mutaxassislar bilan, но также нужно непосредственно брать именно пострадавших людей. Shu stavkalar qilib kuygan odamlar, yo'q qanaqadir yo'li boshqa tomonga borganlarni maktabga olib borish kerak targ'ibotga. O'zini hikoyasini gapirib berish kerak, o'z hayotidan kelib chiqib. Bizga SMS'lar yetib kelgan, odamlarni qimor o'yiniga hech kim majburlamaydi. Ayb o'zimizda. Nega hamma aybni totalizatorga to'nkab qo'yayapmiz degan fikrlar. Nazira opa, qisqa va lo'nda. Albatta, targ'ibot, tashviqot ishlarini olib borilishi shart deb hisoblayman. Bundan tashqari, bu o'yinni o'ynashni o'zi firibgarlikning bitta turi hisoblanadi. Chunki agar o'sha shaxs kimdandir mo'may pulini olib, kimnidir kuydirib, shu pulini o'zini cho'nchagiga, hamyoniga urishni xohladimi, shuni o'zi katta firibgarlikni boshlanishi deb
hisoblayman de. Buni tashviqot, targ'ibot, ishlarini ko'proq olib borib, haqiqatan jabrlangan, shu sohada jabrlangan shaxslarni olib borib, men shu sohada shunaqangi qattiq jabr ko'rdim deb yoshlarga tushuntirish kerak. Albatta. Maktabdan boshlanish kerak. Qo'shimcha qilmoqchi edim. Hozir o'yinlar chiqqan, men telefondagi o'yinlar bor. Ba'zi yoshlarimiz ana bu katalizator boshqa narsaga kirmasdan turib, o'zlari ham qimorni tashkil qilyapti. Qanday? Ya'ni bir shogirdim bor, qarab tursam o'yinlayotganini ko'rdim. Yaxshi o'yinmi dedim. Ha, zo'r o'yin dedi. Nomini PUBG dedi adashmasam, PUBG o'yini. U qanday bo'ladi, nima bo'ladi degandim. Ya'ni nariga komanda bilan o'ynagan paytimiz pul tikiladi o'rtadagi, kim yutsa o'sha pul o'shaniki. Ya'ni shu holatda ham qimorlar bu holatda ham ha tushib qoladi. Demak, azizlar, bizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetib, vaqt borida farzandlaringizga ko'proq e'tibor qarating. Bekordan bekor qo'llardan telefon tushmayotgandir. Aynan bugungi mavzuyimizdan o'zingizga kerakli xulosani chiqardingiz degan umiddamiz. Bizga ajratilgan daqiqalar nihoyasiga yetdi. Xonadoningizdan faqatgina yaxshi gaplar chiqsin. Yana ko'rishguncha salomat bo'ling. Hammaga rahmat. Sog' bo'linglar.